Hammaga salom, sizlar bilan Shahar O'rtoqli. Bugungi videomizda Xudo xohlasa iPhone'lar tarixida eng kuchli va eng legendarniy telefonlardan ikkitasi, ya'ni iPhone 13 Pro va 13 Pro Max telefonlarimizni sizlar xohlaganday PUBG Mobile'da, ya'ni gaming testini sizlarga chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, qaysi biri klassik yo'nalishda, qaysi biri TDM yo'nalishi bo'yicha qulay va o'zini yaxshiroq ko'rsatib beradi. Aynan o'zimning fikrlarimni va gaming testlarni va Xudo xohlasa O'zbekiston bo'yicha toповый игрокdan ham maslahatlarini и o'zini fikrlarini so'raymiz. Videomizni oxirigacha kuzatinglar va Xudo xohlasa Telegram kanalimni sizlarga tavsiya qilaman. Telegram kanalimda shu FPS'larni oshirmoqchimiz, sizlar optimizatsiya, o'qlanlarga chiqib beradigan, salyut oshirib beradigan shunga o'xshash barcha, misol uchun telefon servislarini arzon narxlarga sotib olsanglar bo'ladi va prevyularimizni chiroyli qilib yasab berayotgan Timurga alohida rahmat aytib ketamiz. Kanalni обязательно opsioniya va ekran yerida chiqarib qo'yaman. Arzon narxda qilib beradi. Mening nomimdan borsanglar. Давайте. Kellar har doimgidek birinchi bo'lib telefonlarimizni xarakteristikasi bilan tanishib chiqamiz. iPhone 13 Pro telefonimizda displeyi anchagina ixchamgina OLED 6,1 dyum. Albatta displeyimiz 120 Hz ni bemalol podдержка qilib beradi. Protsessorga i5 Bionic chipi joylashtirilgan va PUBG Mobile yoki bo'lmasam xohlagan mobil o'yinlarda 120 FPS da to'liq o'ynasanglar bo'ladi. Batareya sig'imi 3095 mAh. O'zi shoh Pro seriyalarni nimasi yaxshi deyotgan bo'lsanglar, Zalazaldan misol uchun Pro seriyalarini muxlisi bo'lganman, imенно TDMda, chunki TDM unaqa katta karta emas, faqatgina birga bir otishasizlar va raqiblarni to'liqroq his qilish uchun Pro modellar anchagina qulay va zalyut upravleniyasi ham Pro seriyalarda azaldan juda ham kuchli bo'lib kelgan. Juda ham zo'r настройка qilmasanglar ham, ozgina настройка, to'g'ri чувствительность, juda ham kuchli zalyutga ega bo'lib olsanglar bo'ladi. agarda bu telefonimizda klassik turnirlarga qatnashmoqchi bo'lsanglar, ozgina muammolarga duch kelasizlar. Sababi hamma ham klassik turnirlarda 5 ta barmoqli igroklar Pro seriyalarda o'ynab ham keta olmaydi va o'rganishi sal qiyinroq bo'ladi. Bilasizlar, klassik turnirlarda displey kattaligi muhim rol o'ynaydi. Chunki klassik turnirlarda sizlarning dushmaninglar kutilmagan joyda sizlarga qarshi otishib chiqib qoladi. Ana shunaqa vaziyatlarda dushmaninglarni yaxshi obzorda tezroq ko'rib va ularga qarshi tezkor reaksiya bildirishingiz kerak bo'ladi. Agarda sizlar yo'q, men baribir ham bemalol o'rganib keta olaman har qanaqa telefonga desanglar, Pro seriyalarining ustun taraflari ham bor. Imенно klassik turnirlarda. Agarda sizlarning vazifanglar, ya'ni komandadagi rolinglar Fragger yoki bo'lmasam Close Fighter bo'lsa, sizlarga Pro seriyalar ancha muncha vaziyatlarda qo'l keladi. Chunki ближний bo'yda zalyut upravleniyasi juda ham kuchli, o'qinglarni va sopernikinglarni to'liq his qilib turasizlar. Lekin baribir ham klassik turnirlarga Pro Max seriyani olib qo'yganinglar yaxshiroq. Endi iPhone 13 Pro Max telefonimizga kelsak, displey OLED 6,7 dyum, albatta 120 Hz ni podдержка qiladi. Protsessori 13 Pro niki bilan bir xil bo'ladi. i5 Bionic chipi bilan joylashtirilgan. Batareya sig'imi 4352 mAh. Kuni bo'yiga bemalol yetib beradi. Juda ham ko'p foydalanuvchilarning fikriga qaraganda iPhone 13 Pro Max telefonimiz iPhone'lar tarixidagi eng yaxshi batareya bilan ishlab chiqarilgan telefonlardan biri deb hisoblashar ekan. Va bu fikrga men ham albatta qo'shilaman, chunki 13 Pro Max ishlatib ko'rganimda batareya tomonlama umuman muammo bo'lmagan. Birinchidan batareyasi anchagina baland bo'lgan va ikkinchidan telefonimizga yaxshigina optimizatsiya qilingan. Va bu telefonimizda bemalol xohlagan o'yinlarda eng yuqori FPSlarda o'ynasanglar bo'ladi. PUBG Mobile'da albatta 120 FPS ochib beradi. O'zim shaxsiy fikrlarimni to'liqroq sizlarga tushuntirib bersam, ikkala telefonimizdan misol uchun klassik turnirga qatnashmoqchisizlar va birontasini tanlashingiz kerak. Sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim, misol uchun klassik turnirlarga kelib bilib olaylik, to, что eng muhim narsalar nima? Birinchi navbatda telefonimizning batareya sig'imi va displey kattaligi va kuchli reaksiya kerak bo'ladi. Klassik turnirlar uchun va mana shu sanagan barcha narsalarimiz sizlarga iPhone 13 Pro Max bemalol ehtiyojinglarni qondirib bera oladi. Birinchidan, katta batareya 13 Pro ga qaraganda. Batareyasi bemalol klassik turnirlarda 4 ta karta bo'ladimi, 5 ta karta bo'ladimi, 6 ta karta bo'ladimi, unisini farqi yo'q. Bemalol mazza qilib o'ynab chiqsanglar bo'ladi, zaryadkanglar yetib beradi. Zaryadkada o'ynayman-ku desanglar, misol uchun svet o'chib qolishi bor yo boshqa narsasi bo'lishi bor, baribir ham batareya kerak va batareya tomonlama 13 Pro Max yutib chiqadi. По-любому. Displey kattaligi o'zi nimaga kerak desanglar, misol uchun sizlarning pozitsiyanglar Fragger bo'lishi mumkin, Close Fighter bo'lishi mumkin yoki boshqa pozitsiyada o'ynaydigan igroklarning ham ko'pchiligi 5 ta barmoqda o'ynashadi va 5 ta barmoqli igroklar Pro Max seriyalarida bemalol moslashib ketadi va kuchli reaksiyalarni ham Pro Maxda osonlikcha qilsanglar bo'ladi va zajimlarni ham yaxshi ushlaysizlar va displey kattaligini hisobiga obzor katta bo'ladi va dushmaninglarni ham
ko'rish qiyin bo'lgan joylardan ham bemalol ko'rib, komandadagi muhim killlarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Ana endi keldi turnirlar masalasi bo'yicha mendan anchagina o'piti baland bo'lgan O'zbekiston bo'yicha TDM yo'nalishida top 3 ta turadigan Frizidan o'zini fikrlarini so'raymiz. Так, qarang, TDM uchun 13 Pro idealniy variant. Byudjet anonsida qaraganda ham kompaktligini uruni vashi zo'rga qiladi zalyoti 13 Pro ni. Maxni nimaga tavsiya bermasligim sababi, birinchidan qimmat, masalan, TDM'chilar ko'pida byudjetniy variant kerak bo'ladi. Max ko'pincha komplet игрокlarga maslahat bergan bo'lardim. Pro TDM uchun anaqa kichkina karta bo'lgani uchun Pro udobnigina Maxga qaraganda. iPhone 3 Pro Maxni TDM ga tavsiya qilinadimi va Pro'dagi zalyot upravleniyasini to'g'rilab zalyot chiqarsa bo'ladimi? Tak, Max anulini ham chiqarsa bo'ladi. Именно TDM uchun qiyin masala, chunki nima desam ekan, iPad deb bo'lib qoladi. TDM kichkina karta-yu, to'g'rimi? Pro versiyalarida odamni juda yaqin ko'rganingiz uchun zalyoti zo'r, nima desam ekan, tez odamni kontrol olsangiz bo'ladi. Maxda TDM juda qiyin kontrol qilish. 5 ta barmoq bo'ladimi, 6 tami, umuman farqi yo'q. Qiyinroq bo'ladi sopernikingizdan pritselni vechni kontrol qilib turish. Pro'dagi odamlar shunday devor, eng ko'p kursorni devor olib qo'yadi. Shunday devordan odam chiqsa, Pro'dagi odam otib tashaveradi, bemalol qiynalmaydi. Kompetga men o'sha Max seriya, любой iPhone'larda Max seriyasini tavsiya qilgan bo'laman, chunki akkumulyatori o'zingiz bilganingizdek kuchli. Necha gram soatga bemalol zapislarda umuman anaqa qochishlarsiz, laglarsiz ishlab beradi. Shu bilan o'rtoqlar, bugungi videomiz oxiriga yetib keldik. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, обязательно kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va videolarimizga ham like bosib ketinglar. Har doimgidek o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Joninglar sog' bo'lsin. Hech qachon harakatdan to'xtamanglar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda ham shunaqa obzorlar qilish nasib qilsin.